Yolg'onchi olam, sehrli olam. Yolg'on yashiq ko'p, yaltir yultir ko'p. Rostlari ham kam emas. Bugungi mehmonimiz rostgo'y. Har qalay o'zini prinsiplariga suyangan, kimdir nima desa ergashib yugurib ketadiganlardan emas. Assalomu alaykum, bu o'zimizning gap, o'zimizning gap desa teleboshlovchi Nilufar Sotiboldiyeva. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Ko'rdik. Xushvaqt bo'ling. Kayfiyatlar? Yaxshi. Qardagida yugur-yugur orasida amallayapmiz dedi. İş, xizmat, syomkalarning orasida yana nimalardir qilib asabiylashib, uydagi ishlar bilan asabiylashib keldik. Iloji yo'q-da, baribir ijodkorimiz uyda esa ayolmiz, onamiz. Shuning uchun baribir uy ishlarini ham endi o'zingiz qilmaganingizga yarasha hech bo'lmasa boshqarib turishingiz kerak va ba'zida xizmatchilarga murojaat qilsangiz, endi hamma ham sizdek emas-da, baribir hammani o'zimdek umidapani bir qo'shiqlari bor, u ko'zimdek ko'z topdim-u, o'zimdek do'st topmadim dedilar. Shuning uchun o'zingizdagi odam, o'zingizdagi fikrlaydigan, sizdagi yondashadigan baribir topolmas ekansiz, deyil. Yana va'dalarni berishadi, olam-olam, lekin mana oxir-oqibat shu uchun uzr endi ijodiy jamoadan uzr so'rayman bugun sizga. Biroz kech qoldim, yo'qligimga o'shaning uchun uzr so'rayaptilar. Tomoshabin hayron bo'lishi mumkin. Nilufar yaqinda katta ish boshladi. Lekin hozir o'zingizdan bildimki, bu katta ish kichkina masofada ekan. Ya'ni katta ish deganim, men xursand bo'lgandim. Aktyorlik yo'nalishida sizni ko'rganimda. Endi bilasizmi, nima desam ekan, Feruz opa, to'g'risini aytaman, o'zi faoliyatim mobaynida menga ko'p marotaba takliflar bo'lgan, o'sha aktrisalikda o'zingizni sinab ko'ring degan. Hech bilasizmi, o'zimda aktyorlik mahoratini ko'ra olmasdim-da. Mana hozir sizdan boshlaganingizda aytdingiz-ku, rostgo'y, ana yolg'on gapirmaydi. Endi rostgo'y, haqiqatan ham yolg'on gapirmaydi deya olmayman o'zimni, lekin baribir aktyorlik ba'zida o'sha obrazga kirishni sizdan talab qiladi-da, ya'ni o'sha sizning hayotingizdagi prinsiplaringizdan qaysidir ma'noda voz kechib, hayotda siz bunaqa insonsiz-ku, lekin siz ekranda mana shu obrazni yaratib berishingiz kerak. Qolaversa endi boshlovchi bo'lganim uchun bizni bir aniq ko'rinishda odamlar tasavvur qilishgani uchun ham ozgina shu narsaga nima qilmasdim-u, lekin o'sha Durdona To'laganova mani nima deydi, ko'ndira oldilar bu narsaga. Nima uchun ko'ndim? O'zingizni o'ynaysiz dedilar. Ya'ni kim qanaqadir bir boshqacha qiynalmaysiz. Ya'ni kim o'sha hayotda o'zingiz qanaqa bo'lsangiz, ana endi bilmayman, shunaqa tuyular ekanman-da odamlarga, kibrli, hech kim mensimaydigan, bir tinga olmaydigan shunaqa bir ona obrazida bo'lishingiz kerak. Men darrov aytdim, qanaqadir dramatik vaziyatlar bo'lsa, yig'lash kerak bo'lsa, baqirish kerak bo'lsa, men unaqa narsalarni epla olmayman desam, yo'q, unaqa vaziyatlar yo'q dedilar, lekin baribir bunaqa vaziyatlar ham bo'ldi. Bunaqa vaziyatlar ham bo'ldi. Endi ana nima deydi, appetit ovqat paytida keladi deyishadi, ishtaha ovqat paytida ochiladi deyilgandek, o'sha shu narsaga qancha chuqur kirib borgandan keyin, ya'ni o'zingizda ham yoqdimi o'zingizga? To'g'risi jarayon menga yoqdi. Endi bilasizmi, baribir o'sha hamkasblarga ham ko'p narsa bog'liqda, muhitga ham ko'p narsa bog'liq. Ya'ni o'sha siz qanaqa bu narsaga ana nima deydi tayyorlab qo'yishligi, keyin qolaversa baribir o'sha Rixstil akam bilan partnyor bo'ldik, Rixstil Abdullayev bilan, ular baribir endi professionallar, bu borada tajribalari ko'p, bir ikkita narsalarni o'sha o'zlari o'rgatib turdilar, qanaqa qilish kerak. Mana misol uchun bilmasdim yig'lash uchun, mana bildim aktyorlik ko'zimda katta-katta ochsa yosh kelar ekanda, rostdan qilib ko'rdim, rostdan yosh keldi, mana shunaqa qilsangiz yosh kelar ekan. Keyin qanaqadir bir nima o'xshamasa, agar shu ko'zing bilan yoki emotsiya, mimika bilan buni bera olmasang, ko'zingni yumvaginda, ya'ni kim shunaqa qilib, xullas o'zini nimalari bor ekan, sirlari, qiziqarli voqealar ham bo'ldi. Rixstil akam bilan endi biz ota-ona obrazdamiz, yig'layapmiz. O'shanda men Rixstil akamni nimalariga, yelkalariga bosh qo'yib yig'layapman. Endi bilasiz, makiyajdaman, nimadaman, yangi palto kiyib borgan ekan Rixstil akam o'sha kuni qora rangda, butun tanalki ularni paltolarida qolgan. Nima qilding? Bugun yangi kiygandim deganlar. Keyin o'sha uni ham o'zini sirlari bor ekan, ya'ni kim shu yig'layotganda bundoq qo'lingizni qo'yib, endi men bilmaganman bu narsani, qo'lingizni qo'yib yig'lashingiz kerak. Mana shunaqa sirlarni bilib oldim-da o'ziga yarasha, buni ham texnikasi bor. Nima bo'lganda ham bir tajriba bo'ldi. Albatta tajriba bo'ldi. Va agar endi nimadir deyiladigan bo'lsa, qanaqadir taklif bo'ladigan bo'lsa, siz ko'rib chiqishingiz mumkin, takliflar bo'lgandir. Undan keyin ham takliflar bo'ldi, faqat shu pulini kelisha olmadik dedi, chunki baribir oldin iqtisod, keyin siyosat deganlardek qancha gonorar olishingiz, balantroq narx qo'ydingizmi? Endi balantroq narx qo'ymadim, standart. Ularga balandlik qildi deb. Balki ularga balandlik qilgandir, balkim. Chunki endi baribir misol uchun tadbirga boramiz, tadbirni aniq vaqti bor. Misol uchun syomka jarayoni ko'rsatuvlarda ham aniq vaqti bor. Endi asosan jonli efirda ishlaymiz, baribir qanaqadir aniq vaqtingizni bilasiz. Serial, qanaqadir bir shunaqa kliplarni, syomka jarayonlarini vaqti biroz cheklanmagan, ko'proq vaqtingizni oladi. Shuncha vaqtingiz ketganiga yarasha, ya'ni kim bir kuningizni shu narsaga yoki yarim kuningizni shunga bag'ishladingizmi, shunga yarasha ana nima deydi, sizga ham yoqadigan tomoni bo'lishi kerak. Ha, yoqadigan moliyaviy tomoni bo'lishi kerak. Demak, Durdonani taklif
haqiqiga moliyaviy tomonlari sizni qoniqtirgan, shuning uchun rozi bo'lgansiz. Nima deb o'ylaysizdan qiyofa sifatida foydalanishdimi u yerda? Chunki aktyor ko'p, masalan, rizqlilikka partnyor kerak bo'ladigan bo'lsa, aktrisalarimiz ko'p. Qiyofa sifatida ham foydalanishganmikin sizdan? Bo'lishi mumkin, nimaga? Chunki o'sha aytdim-ku, meni ekrandagi obrazim shunaqa nima deydi? Ha, shunaqa xonim ekanman de, ya'ni qanaqadir o'sha qiyofaga mos bo'lsa kerak, ya'ni kim o'sha maskamiz bor-ku, bizani kiyib yuradigan. O'sha maskamga mos bo'lsa kerak. Sayrıldık yoqday bu ona bu yo yetmay qoldi havon ham sen yo'q dunyo bo'shab qolganday menga sen kam menga sen kam senga men kam Hala efirdan oldin ham gaplashdingiz bilan juda ham ko'pchilik intervyuga kelganda albatta eng baxtliman, eng go'zalman. Bo'ladi albatta hali ko'nglini ochib sochgan samimiy suhbat ham bo'ladi. Lekin ko'pincha men baxtliman. Balki bu qanaqadir himoya niqobi bo'lsa kerak. Sizda bor, lekin siz juda ham diplomatik tarzda qilasiz. Sizda ham bor maska? Hammada bor. Niqob. Ya'ni hammasida bor, va chiroyli diplomatik qilasiz-ki. Endi hozir mana siz yuqoridagi aytgan gapingizga bilasizmi sababi nima? O'zi faqat bizda emas, faqatgina media olamda emas, o'zi hayot shunaqa-da. Endi mana biz hozir farzandlarimizni biroz erkinroq, ya'ni kim birovning gapi emas, balki birinchi navbatda sani fikring muhim deb tarbiyalayapmiz-ku. Bizni qanaqa tarbiyalashgan Feruzapa? Qo'shnilar nima deydi? Voy, qarindoshlar bilsa nima deydi? Mahalla nima deydi? Deyshadi. Mana shunaqa tarbiyalashgandi. Shuning uchun bizni xayolimizda shunaqa narsa borki, atrof muhit oldida yuzimiz shuvut bo'lmasligi kerak-da. Shuning uchun nima uchun odamlar shunaqa doimiy men baxtliman deb ko'rsatadiki, aslida o'zini asli bilan uchrashga qo'rqadi-da. Mana hammamiz bilamiz bir film bor, Temir xotin. Bu filmni ko'rmagan inson bo'lmasa kerak. Komediya janridagi film, to'g'rimi Feruzapa? Lekin mana shu kulminatsion nuqtasi o'sha filmni siz uchun qaysi joyi? Hozir aniq eslab aytib bera olmayman, lekin Temir xotin Qo'chqor akaga aytadi-ku, siz Toshkentga 2 marta borganingizni maqtanasiz. Ha, ha, ha. Paxta dalasida ertadan kechgacha yurasiz, lekin egningizga ko'chaga kiyib chiqqaningiz. Ha, ha. Ya'ni kim o'sha haqiqiy gapiryapman, haqiqiy Qo'chqor aka mana shunaqa demoqchi-da, Alomatxon, o'sha temir robot Alomatxon ham mana sani haqiqiy yuzing aslida shu. Sen lekin odamlarga o'zingni boshqacha ko'rsatmoqchi bo'lasan, o'zingni shu bilan xursand qilasan, o'zingni aldamoqchi bo'lasan. Lekin aldolmaysan. Ya'ni kim sen o'zingni shu narsaga ishontirib yashaysan. Mana shu sizga men baxtliman degan insonlar ham o'zini shu narsaga ishontiradi. Men baxtliman. Men o'zimni shunga ishontiryapman, sen ham shunga ishonasan. Sen ham shunga ishonishga majbursan dedi. Shuning uchun ham oxirida yig'laydi-ku, yig'lang Qo'chqor aka dedi. Oxiri chidolmaydi. Ya'ni kim bunday o'ylab qarsa, o'sha Qo'chqor akani hayoti juda ham mana nima deydi, odamlarni tili bilan aytadigan bo'lsak, unchalik ham baxtli insonni hayoti emas ekan-da, ya'ni kim uni hayotiga hech kim havas qilmaydi. Biz nima uchun harakat qilamiz? O'zimiz baxtli uchun bo'lish uchun emas, birovlar havas qilish uchun. To'g'rimi? Shuning uchun harakat qilamiz-ku. Yuragingizga hech narsa sig'may turganda baribir biz media olam odamimiz, tabassum bilan chiqish kerak. Sanda hammasi zo'r. Men baxtliman, sevgan ishim bor deb chiqish kerak. Bu yerda ichkarida nima bo'layotganini bir yaratganga, bir o'zingizga ayon. Sizda ham shunaqa holat bo'lganmi? Ko'p bo'ladi, Feruzapa. Menda bunaqa holat ko'p bo'ladi va menga juda ham bir katta dars bo'lgan. Ancha yillar avval endi shu tadbirlarga chiqish bilan bog'liq faoliyatimni boshlaganimda, birinchi marotaba Farux Zokirov 9 respublika xalq artisti, ustoz san'atkor bilan birgalikda tadbir olib borganman. Tadbir o'rtasida menga qo'ng'iroq bo'lib qolgan. Men u payt turmushga chiqmagan yosh qizman. Va mana shu telefondan bir yomon xabarni menga aytishgan. Mani kayfiyatimni yomon tushirib yuborgan xabar. Yo'q, hammasi sog'. Shunchaki ana nima deydi, mani kayfiyatimni tushiradigan bir xabar eshitganman. Bo'ldi. Men nima deydi, yashira olmaymanda o'zi o'sha emotsiyalarimni. Yoqmayaptimi, yoqmayapti deyman. Yig'ini ham
Hozir endi ancha kontrol qilishni, nazorat qilishni o'rgandim, avvallari qo'limdan kelmasdi. Darrov yig'lab yuborganman o'sha payt. Yig'laganman. Ko'zimda yosh, tush, teng hamma narsa oqib ketgan, juda bir anu. Keyin yana shunaqamanki, yig'lasam ishib ketadi yuzim. Mana shunaqa insonman. Bir payt Farruh Karimchi keldilar, sahnaga chiqishimiz kerak desam. Iltimos, o'zingiz e'lon qilib yuboring, chiqa olmayman sahnaga desam. Xo'p deganlar Farruh aka, o'zlari chiqib e'lon qilganlar o'sha payt, keyin manimda chaqirganlar deytganlar. Odamlar deganlar seni yaxshi kuniga chaqirdimi? Bayram qilish uchun seni chaqirishgan. Seni şey, ko'z yoshingni, yig'layotganingni, yomon kayfiyatingni ko'rish uchun emas. Ularning hayotida o'zi shunday ham bu narsa yetarli. Nima uchun bizni san'atkorlarni chaqirishadi? Chunki san'atkorlar shu bayramni yarata oladigan inson deb o'ylashadi deydi. Aslida o'zi san'at shunaqa-ku, san'at yaxshilikka yetaklaydi, shu yaxshi kunda baribir biz san'at, madaniyat, bayram bilan baribir bog'laymiz, xohlaymizmi yo'qmi, shunaqa assotsiatsiya bor. Shuning uchun seni haqqing yo'q deganlar. San shunaqa, ha, birovni tadbirini buzishga, birovni kayfiyatini buzishga seni haqqing yo'q deganlar. Bilasizmi, o'sha payt menga shunaqangi bu narsa ta'sir qilganki, agarda sen shu narsani tanladingmi, sen sahnada ishlash yo'lini tanladingmi, seni haqqing yo'q birovni bayramini buzishga deganlar. Bilasizmi, hali hamon bo'lib turadi bunaqa vaziyatlar. Chunki endi tadbirda kimdir xafa qiladi, kimdir gapi yoqmaydi, to'lib turgan bo'lsangiz, qanaqadir bir nima ham sizga ozgina bo'lsa ham tomchi bo'ladi-da, bo'ladi. Ba'zida to'lib ketganingizdan yig'lab olasiz. Mash yili bo'ldi shunaqa voqea. Yig'ladim-da, shunaqa tadbirda o'shatda yig'ladim. Samandar bilan birga xizmatdamiz viloyatda Farg'onada xafa bo'ldim. Endi shu darajada yig'layapmanki, to'xtata olmayapman o'zimni. Samandar bir chiqdi, e'lon qildi, ikki chiqdi, e'lon qildi, uch chiqdi, e'lon qildi. Oxirgi Nilufar, endi onalar birga chiqmasak bo'lmaydi. Onalarni tabrik so'zini eshitishimiz kerak. Endi chiqdim de sahnaga. Feruzatda qarang, baribir aktyorlik mahorati shetda qo'l keldi de menga. Qadrli mehmonlar, men hozir mana shu ishtibar onalarga qarayapman-da. Bir necha yillardan keyin o'zimni ham qizim bor-ku, men ham ularning holatini tushunyapman. Ya'ni ki, men ham mana shu holatda bo'laman. Ya'ni mana shu narsani bog'lab yordim, chunki boshqa iloji yo'q edi. Yaxshi, to'xtata olmayman. Improvizatsiya qilishga majbur bo'ldim. Majbur bo'ldim improvizatsiya qilishga. Ya'ni onalarga shu narsa mos keldi, demoqchiman-da. Onalarni tabrigiga shu narsa mos keldi. Endi baribir o'zbek xalqi baribir ana nima deydi? Samimiy qanaqadir bir shunaqa oqsoy hayajonga berilib. Ey bechora, o'zini hayotini o'ylabdi deb o'tirgandi. Shuna qilib olib bordim, shuna qilib qilishga majbur bo'ldim, chunki boshqa iloji yo'q. Oddiy odammiz nima bo'lgan taqdirda ham ba'zida o'sha aytayapman, emotsiyalarimizni boshqara olmaydigan paytlarimiz ham bo'ladi-da. Tashqaridan qaraganda juda ham o'zingizga talabchanga o'xshaysiz. Shunaqa. O'zingizdan ko'p narsani talab qilasiz, ko'p narsani olasiz o'zingizdan. Charchatmaydimi bu? Charchatadi, Feruzoppa. Charchatadi. Bu narsa bilasizmi, nimasi bilan ham yomon. O'zidan ko'p narsa talab qiladigan inson atrofdagilaridan ham ko'p narsa talab qiladi. Lekin atrofdagilar o'shani ham aytmoqchi edim. Tayyormasmi sizga talabingizga? Tayyormas, Feruzoppa. Shunaqa, tayyormas. Farzandimdan, qarindoshlarimdan, hamma-hammadan ba'zida bo'ladi shunaqa narsa, hamkasblardan bo'ladi. Bu qiyin narsa. Lekin endi vaqt o'tib, yillar o'tib bir narsani angladim. Zo'rdan baribir zo'r chiqadi. Perfeksionizm bor-ku, doimo mukammallikka intilish. Bu narsani chek-chegarasi yo'qda, ya'ni kim baribir sizdan yoshi, aqlliroqi, chiroyliroqi baribir chiqadi-da endi agar ishimizni, kasbimizni oladigan bo'lsak. Shuning uchun ana bu befoyda marafonda, befoyda yugurish marafoni deb o'ylayman. Kimdir sizdan o'tib ketadi oldinga baribir. Baribir. Ozgina zo'rdan zo'r chiqadigan gap eng to'g'ri izoh deb o'ylayman bu holat uchun, chunki bizdan oldingilarda ham shunaqa bo'lgan-da, qanda-qanda ustozlarimiz bo'lgan. Bizda ham va bizdan keyin ham albatta bo'ladi. Va faqat bizga qoladigan narsa, ya'ni shu narsani qabul qilish uchun o'zimizni tayyorlash xolos. Boshqa hech narsa emas ekan. Buni ham qabul qilish kerak ekan. Va qabul qilish kerak borasida yana bir narsa, sizni kuzatganimda mana shu intervyuga tayyorlanib, qanday Farhon nima ishlar qilyaptilar deb ozgina kuzatganimda qarasam, birikta joylarda yoshingiz ulg'aygandan keyin, yoshim ulg'aygandan keyin katta bo'lganimdan keyin ulg'ayib boryapman degan gaplarni aytgan. Hozir ham gapiryapman-a, sezyapsiz. Ulg'ayib. Birdaniga sezib qolish bor-da. Men masalan birdaniga bildim. Birdaniga sezib qoldim, Feruz opa. Qattan bildim aytdingmi? Mani ko'zim shu darajada o'tkir ediki, yonimda o'tirgan odam SMS'lashib o'tirsa, o'shani o'qiy olardim. Rostdan. Kulishardi o'rtoqlarim, do'stlarim, san apasni xafli ekansan, san oldingda qilib bo'lmas ekan deb rostdan. Yoki bo'lmasa ssenariy berishadi. Ming ana mayda shriftda yozilgan bo'lsa ham, o'sha butun boshli qog'ozga chiqarilgan ssenariyni orasidan o'zimga kerak bo'lgan qatorni topa olardim. Shu darajada ko'zim o'tkir bo'lgan mani. Mana so'nggi yarim yil ichida yaqinni ko'ra olmayapman. Doktorga bordim.
Tekshiruvdan o'tdim. Ochki yozib berdi. Ulg'aydimmi? Ulg'aydim. Yana eng qizig'ini aytaymi? Oldini ko'ra olmayman-da, uzoqni yaxshi ko'raman. Avvallari o'qituvchilar yoki bo'lmasa onam o'zlari ham deymi, burnining uchiga ochkini qo'yib, bunda gaplashsa, nega unaqa qilishadi? Ochkini to'rli chimdan yaxshilab kiyib, taqib olib gaplashsa bo'ladi, burnining uchiga qo'yib, nega shunaqa gaplashadi desa, bu mandagi diagnozli inson ekan-da, ya'ni kim o'sha bunda yaqinda qaragandimda ko'rishchi, uzoqni qaraganda ochkisi qarashchi, shu uchun kerak ekan-da. O'rganyapman. Ochkilarni ham hozir unaqa stilni chiroylilari bor, yarashadigan sizga. Mana birinchi nima shu-da? Belgisi. Belgisi shu. Birinchi belgi shu. Cho'chitmadimi bu? Cho'chitdi, Ferzapa. Eng yomoni bilasizmi nima? Buyog'ani nima deydi? Yaxshilanmaydi bu narsa. Eng vrach aytgan, shifokor aytgan. Va shunchaki qolir qabul qilishimizga to'g'ri keladi. Albatta qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Yana bir narsa borki, avvallari bilasizmi, kun mobaynida ertalab mana sport telekanalidan boshlaganman faoliyatim. Ertalab kelardim, vaqtli syomkaga chiqib ketardim. Syomkadan 2-ta 3-ta obyektga borib kelardim. Masalan, mana futbol musobaqasi deysizmi, tennis musobaqasi hammasiga o'tib kelardik. Kelgandan keyin har bittasiga lavha yozardim. Undan tashqari o'sha kuni yana diktorlikka qo'yilgan bo'lsam, podvodkalar bo'ladi, diktorskiy bilasiz, ularni yozardim. Chiqib studiyada podvodkalarimni, birinchi diktorskiylarimni o'qib olib, undan keyin lavhalarni montajini qilardim. Hammasini tugatgach, unda hali avtomobil ham bo'lmasdi. Borib, orada chorada qanaqadir ochilishlar bo'lsa, ochilishlarni o'tkazib kelardim. Kechqurun yana to'yda, xullas hamma narsaga ulgurardim, charchamasdim. Hozir mana 2-ta tadbir bo'lib qolsa kuniga, kechqurungisida Nilfarapa, nima unaqa kayfiyatingiz yo'qmi? Yo'q, kayfiyatim yaxshi, bugun kunduzi ham ishladim dedi, qo'yaman. Tushunyapsizmi? Ya'ni resurslaringiz avvalgidek emas, Ferzoba. Menga yoqqani hozir bu narsani o'zingiz uchun ham va kamera oldida ham o'tirib ochiq tan olayotganingiz. Ha, endi ilojimmi? Yo'q, men avval qandoq bo'lgan bo'lsam, hozir ham shundoqman deydi. Yo'q, bir narsa bor. Mana tashqarimizdan tuning qila olamiz, ya'ni kim shu hozir ana nima deydi, yosh ko'rinish uchun muammo emas, hamma narsa bor. Lekin ichingizni qila olmaysiz, ichingizni baribir inson g'or emas-da, hamma narsani o'zini chegarasi bor, shu chegara. Yana bir narsa kim Ferzoba, ko'p eshitardim avvallari shu gapni. 40 yosh bu ma'lum bir chegarada, ya'ni kim inson 40 yoshgacha nimaga erisha olsa, nimaga nima qila olsa intiladi. 40 yoshdan keyin mayli qanchadir bir muddat bo'ladi. Bir ani stabillik bo'ladi-yu, ya'ni ki mana shu erishgan narsalardan bir bahramand bo'lib o'sha natijalarini ko'rib, rohatini ko'radigan. Keyinchalik endi baribir hammasi pastga ketadi, mana shu narsa sezilyapti. Yana nima cho'chitdi sizni o'sha ya'ni ko'rish qobiliyatidan tashqari qarash yoki ulg'ayishdan nima cho'chitdi yana? Nimanidir o'ylab ko'rdingizmi yana? Chunki cho'chish, ulgurganim, ulgurmaganim deb. Yo'q, bilasizmi, men uni qanaqadir cho'chidim, qo'rqdim deya olmayman. Nazarimda men endi qanaqadir o'sha ortda qolgan umrimni sarhisob qiladigan bo'lsam, o'zimni o'sha nima deydi, baxtli inson qiyofasida tasavvur qilishim uchun nazarimda kam narsaga erishganim yo'q. Ja ortig'i bilan deya olmayman, lekin kam narsaga erishmadim. Bitta achinadigan joyi, bitta achinadigan farzandim kamligi, bitta farzandim bo'lib qolganligi. Mana shu narsaga achinaman. Bo'ldi. Qolgan narsa nazarimda yetarlicha bo'ldi. Bitta shu farzandim bitta bo'lib qolganligi shunisi menga armon. Baxtni o'zi ayol kishi o'zi uchun yaratib oladi, shunaqami? To'g'ri. O'zingiz uchun yaratasiz, Ferzoba. Shu narsani men tushundim. Biz har doim kimdandir baxt kutib yashaymiz. Aslida o'zingiz baxt, mana shu narsa bor ekanda, ya'ni kim o'zingiz baxtlisiz va sizni oldingizga kimdir kelsa, siz mana shu baxt bilan u bilan bo'lishasiz. Lekin kimdir kelib sizni baxtli qilishini kutolmay. Avvallari endi bu aqlli so'zlar, mana hamma psixolog, motivator, orator bo'lib ketgandan keyin hammani og'zidan siz shu gapni eshitardingiz-ku. Men hozir xursand bo'ladigan tomonim, mana shu gaplarni haqiqatan ham mag'zini chaqa oldim. O'zim tushunyapman, ya'ni kim o'zimni hayotimga shu narsani to'g'irlay oldim, ya'ni kim o'zimni hayotimda shu narsalarni ko'ra oldim. Haqiqatan ham shu. Faqatgina bir narsa borki, yaqinda bir do'stlarim bilan o'tirganda shuni aytayotgan edim. Hammada bo'larmikin, ya'ni kim o'rta yosh krizisi deymiz-ku, krizis среднего возраста. Endi biz hozir mana 40 yosh o'rta yosh hisoblansa kerak nazarimda, menimcha. O'sha o'rta yosh krizisi bo'lib qanaqadir bilasizmi? Hayratlanmayapman-da ko'p narsadan. Mana avvallari bir nima bo'lsa, deysiz, yoki bir qanaqadir yengillik bo'lsa, bir nimaga intilasiz. Hozir qanaqadir bilasizmi, shunaqangi holatdamanki, a bo'ldi, mana nima yana olmadim, sotib olmadim, misol uchun-da, endi moddiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsa, yoki bo'lmasa yana qanaqa kursni olib bormadim, yoki bo'lmasa yana qanaqa tadbirga bormadim, qaysi taniqli san'atkor, mashhur san'atkor bilan ishlamadim. Menimcha bo'ladi, yetarlicha bo'ldi. Bo'ldimi, shumidi? Hayotni mazmuni shumidi, shu uchun tug'ilganmidim, shu uchun intilganmidim degan o'y-xayollar o'tadi menda.
shunaqa narsalar bo'ladi. Mana shu narsa kelyapti, lekin qanaqadir bir qo'rqish, cho'chish, endi nima deysiz? Baribir bizga ajratilgan vaqtni yashab o'tamiz. Qo'rqamizmi, yo'qmi? Ilojimiz qancha? O'g'lim qo'rqitadimi? Albatta qo'rqitadi. Chunki atrofdagi siz bilgan, yaqin tanigan insonlar birin-ketin bu dunyoni tark etgandan keyin, qavm qarindoshlaringiz orasida shunday holatlar uchragandan keyin baribir qachondir shu narsa bilan siz ham to'qnash kelishingizni o'ylaysiz baribir, o'ylaysiz. Keyin o'sha farzandim bor, mabodo men yo'q bo'lsam. Lekin bunday qarayman. Unutilar ekandek hamma narsa. Yaqinlaringiz uchun ham unutilar ekansiz baribir. Biz sizam o'sha hayot qanday davom etgan bo'lsa, davom etaveradi. Hech kim voy bo'ldi, endi Nilufarsiz qanday bu dunyo yashaydi demaydi. Umringiz uzoq bo'lsin, Nilufar. Shunchaki o'y xayollarida. Albatta, bu narsani biz siz bilan 40 ga chiqib o'ylayapmiz-ku. Yoshlar ko'p, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa juda ham avjiga chiqqan. Kampirsiz bo'ldi, yoshingizga yarasha ish qiling endi. Bo'ldi de endi. Qachongacha shunaqa yurmoqchisiz va o'zingizni kimni his qilasiz? 18 yoshli qizni his qilasizmi deb yozib qolishardi menga. Bunda qarasam shu 18 yoshli yosh yigit qizlar yozishardi shunaqa gaplarni. Men ham 18 yoshimda hech qachon qarimayman, hech qachon o'lmayman deb yurardim. Ular ham hozir shunaqa deb o'ylashyapti. Lekin nima deydi? Hayot hammaga berilsa, qarilik har kimga berilmas ekan, ya'ni kim o'sha kungilarga hali yetib borish kerakda, ya'ni 40 ga ham chiqish kerak. Yashay. Aytyapman, mana stereotip bu narsa. Har bir yoshni o'zini zavqi bor. Men to'g'risini aytaman, 18 yoshimga qaytgim kelmaydi. Hozirgi yoshingizda mazza qilyapsizmi? Albatta, ya'ni kim o'sha anu to'g'ri beg'ubor paytlar bo'lganu, lekin nima deydi, o'ylardim, ey, anu chiroyli ko'yni ko'rdim, o'shani endi olish uchun qayerdan pul topsam bo'ladi, yoki bo'lmasa mana bu pomada yoqib qoldi, yoki bo'lmasa mana taqinchoq yoqib qoldi. Shunaqa narsalar bilan o'ylayman. Onam ruxsat bermaydi deng, voy bora olmayman, qila olmayman. Qarang, mana hozir shunaqa narsalarni o'ylamayman. Endi to'g'ri boshqa tashvish paydo bo'lgani ularni o'rniga, lekin baribir hozirgi yoshim o'zimga yoqadi. Ana bu narsani nima deydi? Hech qanaqa nimasiz aytyapman, to'g'risi chin ko'ngildan aytyapman. Menga yoqadi hozirgi yoshim. O'zimni xohlagan fikrimni ayta olaman, o'zimni fikrimni, ya'ni kim? O'zingizga yarasha status bor, daraja bor. Erkinligim yoqadi. Erkinligingiz qo'lingizda. Moliyaviy erkinlik, ko'ngil erkinligi kerak. Ko'ngil erkinligi degani xohlagan davringizga borasiz, xohlamagan davringizni rad etish imkoniyati bor. Tanlash huquqim bor. Tanlash o'zi aslida hashamat ekanda. Endi do'stlarni ham tanlashimiz bor. Vaqt 18 yoshdan 25 yoshgacha do'st bo'lganlar 30 yoshingizda sizga do'st bo'la olmasligi mumkin. U yoki bu sabab bilan ko'pincha dunyo qarashimizni o'zgarishi bilan bog'liq bo'ladi. Albatta, o'samiz-da, o'samiz. Agar do'stlarimiz atrofimizdagilar bizdan ko'ra o'sib ketgan bo'lsa, men masalan juda ham harakat qilaman ular bilan yana ham davomiy qolishga. Lekin kimdir ataylabdan sitib tashlab ketishmas, lekin kimdir o'zi aravadan tushib qoladi-da shundoq ham. Yo'l-yo'lakay tushib qoladi. Bo'lgandir sizda ham. Albatta bo'ladi. Hali hamon bo'ladi Ferzoda. Albatta. Ko'p yillik bo'ldi mana shu haqiqiy do'stim. Shu bilan qaraymiz, hali qariganda eslaymiz o'sha yoshlik damlarini degan do'stlarni orasida ham hattoki bo'ladi shunaqalar. Endi men bilasizmi, bu gapim bilan men o'zim ideal do'stman. Shunaqa zo'rmanki, qolganlar yomon demoqchi emasman. Qattadir mendan ham o'tadigan joylar bordir. Shu aytganingizdek erkin fikrligim ba'zida xalaqit berar menga o'sha. Sanoqli baribir bo'lar ekan-da do'stlar, sanoqli bo'lar ekan. Hozir shunaqa davrga kelganmizki, Ferzoda misolchi mana 4-5 ta o'rtoq qoladi yaqinlar. Ular bilan gaplar o'ynashadi, o'sha davralarda bir nimalar muhokama qilishadi, keyin har bittasi ham alohida lichkada Telegramda yana alohida boshqalar ham muhokama. Shunaqa-ku, o'zimizda ham bo'ladi bunaqa narsalar. Tan olish kerak. Shunaqa zamonda yashayapmiz, Ferzoda. Shuning uchun bilasizmi, men yaxshi do'st topganman-da, do'stim media sohasiga aloqasi yo'q. Mana shu juda ham to'g'ri. Keyin Ferzoda yana bir narsa borki, do'st og'ir kunda sinaladi deyishadi, lekin yaxshi kuningizni ham ko'ra oladigan do'stlar bo'lishi muhimda, ya'ni o'sha qanaqadir bir cho'qqiga erishsiz, qandaydir bir natijaga erishsiz va atrofdagilarni o'sha e'tirofiga sazovor bo'lganingizda siz uchun rostdan chin dildan xursand bo'ladigan bunaqa tomoniga ham ahamiyat berish kerak demoqchisiz. Ayollarni bir muhabbat, ya'ni bir erkak va bir soha birlashtirish kerak emas deyishadi. Ana o'shanda ular dugona bo'lishadi. Qo'shilasizmi bu fikrga? Men qo'shilaman. Men qo'shilaman. Lekin mana bu hamkasblarim orasida ham bor bunday dugonalarim. Lekin baribirchi azgina yo'nalishimizda farq bor.
To'g'ri, jurnalist, u ham jurnalist, boshlovchi, boshlovchi, u ham kursda bordi, men ham kursda borman, lekin baribir yo'nalishimiz biroz boshqacharoq. Ya'ni kim uni chaqiradigan davrim, meni chaqirmaydi, meni endi qaysi ma'noda kim, ya'ni uni o'zining auditoriyasi bor, meni o'zim auditoriyam bor, ya'ni kim shunaqa ma'noda, shu uchun ham balki dugonamiz, do'stimiz. Yana bir do'stingiz bilan suhbatlashganmiz. Shunaqa ishonch, qat'iy ishonch bildira oladigan do'stingiz deb umid qilaman. Qanday javob berganlarini endi o'zingiz tomosha qilasiz, marhamat. 2004-yil yanvar oyida adashmasam sport telekanali ta'sis etilgan va biz mazkur telekanalda tanishganmiz. Bizning o'rtamizda qandaydir konflikt vaziyat bordek ko'rinadi, lekin aslida unday emas. Biz hech qachon urushmaganmiz, bir-birimizga yomon gap ham gapirmaganmiz. O'rtadagi noxolis bo'lgan informatorlarni kuchi ham bo'lishi mumkin. Shunaqa vaziyatlarda raqobat baribir bo'ladi. Har doim hamkasblar bilan sog'lom raqobat bo'lishi kerak deb o'ylayman. O'zi aslida ana shunda progress bo'ladi. Nilufar o'zi nafaqat yaxshi mutaxassis, balki o'zlari bilmasliklari mumkin, men ularni yaxshi do'st deb ayta olaman, chunki Nilufarga hamma tomonlama ishonchi bo'ladi. Xursandchilik kuningizda ham boshidan oxirgacha siz yoningizda bo'lib berish mumkin. Hatto men bola parvarishi bilan bo'lgan vaqtimda sohadan biroz cheklandim. Shunaqa paytda ham bizani do'stona munosabatlarimiz davom etgan har doim. O'zimga nima yaxshiliklarni tilasam, hammasini Nilufarga ham tilayman va juda ham xohlayman, albatta nasib qilgan bo'lsa vaqt soati bilan Amanishani yana ukalari, sinalari bo'lishini tilab qolaman. Ha? Shunaqaman men dedi-yu. Men nazarimda Laziza men xafa qilgisi kelmaganda, o'zi biladi yomon xislatlarim to'g'risida ham. Boshqalardan bu teleekran orqali butun xalq bilmasin deganda. Siz o'ylagan, siz avaylagan, tomoshabinlar ko'zida shunaqa ijobiy yorqin Nilufar bo'lib qolsin deganda. Suhbat so'ngiga yetyapti, menga imo ishora qilishyapti. Nilufar Sotiboldiyeva bugun eng qadrlaydigan qadriyatlari. Eng qadrlaydigan qadriyatlarim qanchalik bu anu nima deydi, oddiy va ko'p marotaba eshitilgan haqiqat bo'lmasin, inson uchun eng muhimi bu sog'liq. Bu qadrlaydigan qadriyatim sog'liq, oila diydori. Yaqinda yana bir Instagramda video ko'rib qoldim. 12 yoshgacha siz farzandingiz bilan 75% birgalikda o'tkazadigan vaqtingizni o'tkazib bo'lasiz. 75, ya'ni 12 yoshga kirib to'lganda farzandingiz, mana 100% oladigan bo'lsak, farzand bilan birgalikda o'tkazadigan vaqtingizni 75% ortda qoladi, deyapdi. 18 yoshga kirganda farzandingiz 90% ortda qolgan bo'ladi. Bu yog'iga faqatgina 10% qoladi, chunki bu yog'iga farzandingiz o'zini umri boshlanadi. Tezroq uyga ketgim kelib qoldi. O'zini qiziqishlar bilan yashashni boshlaydi, ya'ni kimcha qadriyatlar, chunki haqiqatan ham o'tib ketar ekanda bu narsa, mana hozir men ish, pul topish, u bilan bu bilan baravarman, bandman, bolam katta bo'ldi, to'g'ri. Kecha mana 11 ga to'ldi qizim, 11 yoshga to'ldi. Ya'ni o'ylab qoldim o'zimcha, yana 1 yilim bor ekan, 75% vaqtini ko'proq o'tkazishim uchun bor ekanda, haqiqatan ham, chunki keyinchalik men sezamanda farzandim bundan 1-2-3 yil avval menga kuniga 3-4 martalab bir savolni beradi. Oyi, meni yaxshi ko'rasizmi degan savolni ko'p beradi. Men yaxshi ko'raman, sendan boshqa kimni yaxshi ko'raman? Namuncha so'ravarsan shu narsani. Hozirgina so'radi. Men uchun bu muhimda, nahotki sizga shu x deyish qiyindirdi menga. Hozir yo'qoldi bu narsa, hozir so'ramayapti. Qarang, mana buni ham bir muddati bor ekanda, vaqti bor ekan. Feruza opa, shuning uchun oila, farzand, sog'liq va o'sha aytganingizdek, siz bilan bir to'lqinda, bir nafasda fikrlaydigan insonlaringiz yoningizda bo'lishi. Yana bir qadriyat haqida so'ramoqchi edim, bu onangizlar bilan bog'liq qadriyatni. Sabab siz onangizga ishongan farzandisiz. Ko'proq sizga suyanadi, ko'proq siz haqingizda xavotir oladi. Va tabiiyki, biz ulg'ayganimizdan keyin, hali bu o'zingiz aytdingiz, 11 yosh ekan qizim, yana 1 yil qoldi ko'proq muloqot qilishga. Va sizda ham shunaqa ehtiyoj paydo bo'lyaptimi, hozir onangiz bilan ko'proq gaplashib qolishga? Bo'lyapti, bo'lyapti. Onamda ham shunaqa narsa paydo bo'lyapti-da, chunki baribir yosh o'tgandan keyin shunaqa narsa baribir bo'lar ekan. Albatta bor bu narsa, albatta bor. Endi nima deydi? Onam ham o'zimga o'xshagan, o'sha bir so'zli, hamma narsani nazorat qilishni xohlaydigan, hamma narsaga o'zlari qaror chiqarishni xohlaydigan, boshqarishni xohlaydigan inson bo'lganliklar uchun ba'zida bir xil mavzularda kelamiz, bahslashib qolamiz bu borada. Ya'ni kim ularning ham o'zlarining fikrlari bor, ular ham hech nima qilganlari, kompromiss qilganlari kelmaydi.
ham o'zimni fikrim bor. Ya'niki, ozgina u yoqda bu yoqda surish qilish, shunaqa joyda ozgina bahslashib qolamiz, shunaqa taraflarimiz bo'ladi, lekin baribir ota-ona o'sha bizni avlodimizni, bizni o'sha ajdodlarimiz xohlaymizmi yo'qmi ulardan keladi. Bizga nima? Ulardan biz kuch olamiz. Bir paytlar shunaqa vaqt bo'ldiki, qaysi chiqib psixolog bo'lmasin, hamma chiqib ota-onangiz aybdorsiz shunaqa bo'lganingizga, yoshligingizda shunaqa bo'lgan. Mana hozir endi biroz boshqacha, ya'ni kimsa qabul qilishimiz kerak ota-onamiz. Qanday bo'lishdan qat'i nazar, biz ularni qabul qilishimiz kerak. Ota-onasini qabul qila olgan, ota-onasi bilan zo'r munosabatni shakllantira olgan inson butun dunyo bilan ham zo'r munosabatda bo'ladi. Bu isbotlangan. Hayotimizni yaxshilovchi yagona inson bu o'zimiz-da, Feruza opa. Shu narsani aytmoqchi edim-da, Feruza opa, bugun ko'rsatuvga kelayotganda o'yladim. Ya'ni kim mana aytamiz bu yaxshi inson, bu yomon inson deb baholab beramiz-ku har bir insonning hayotiga berayotganda. O'sha yana Temir xotinni eslayman. Zo'r shedevr film ekan. Nimagadir shu film kecha yodimga tushdi siz oldingizga kelishimdan avval. Oxirida film yakunlanganda Farruh Zokirovni bir qo'shiqlari bor, bilasizmi? Oq buloqni izladim, qora buloq duch keldi. Qora buloq suvidan ichdim yoronlar. Oq buloqqa yetguncha, ya'ni kim oq buloqqa intilamiz hammamiz, lekin oq buloqqa yetguncha ba'zida majburan mana shu qora buloq suvidan ham ichishga majbur bo'lamiz-da, shunaqa qilamiz, ichib ham qo'yamiz. Kimdir xohlab qiladi, kimdir xohlamasdan qiladi, kimdir majburlikdan qiladi, lekin bo'ladi-da bu narsa. Mana shunaqa paytlarda ham inson o'zini kechira olishi ham muhim ekan-da, ya'ni birovlar emas, o'zingizni kechira olishingiz kerak ekan qaysidir xatolaringiz uchun. Bu muhim. Telefon maza qilib gaplashdim bugun. Mana siz bilan qanaqadir ko'ngildan garchi hali vajohatda jahlda kirib keldingiz, hali tashqarida bo'lgan voqeadan u menga bizga aloqasi yo'q. Lekin o'tirganingizdan keyin hammasi xotirjam, hattoki o'sha aurani men ham his qildim. Xotirjamsiz va yurakdan gaplashdingiz. Rahmat suhbat uchun. Sog' bo'ling Feruza opa, rahmat taklif uchun. Sog' bo'ling. Siz uchun hamma narsaga tayyor, hamma narsani bir deganda bajara oladigan, siz uchun yordamga kela oladigan yakkayu yagona inson bor. Bu o'zingiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Aman bo'ling.